الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله من أبو يرجع حاضر الله تعالى سيغان بختلیک بندلر جمع بولی تربت قرآن کریم ختم آنسیگه 70 مین الهیده مخصوص فرشتلر نازل بولیشیب شو ختم آنسیگه مومنلرنی دعالرگه آمین دیشتیک اچون نازل قلنیشرکن الله اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ضالين قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله إلا الله نين كلام ذلك الكتاب شنا خانج ألوغ بر كلام كي لا ريب فيه عند الزرجة شبحيوق سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار Bu oyi mana birinchi 10 kunlik rahmat dahalari o'tdi. Hammalarimizni Robbi taolo rahmatiga sazovor qilgan. Mana ikkinchi 10 kunlik mag'firat dahalarida turibmiz. Hammalarimizni Robbi taolo mag'firatiga olib, gunohlardan forig' qilib, 3-chi 10 kunlik itqon minan niron, do'zax o'tini bizlarga harom qilib, bu oydan begunoh bo'lib chiqmoqligimizni o'zi muvaffaqiyat qilsin. Amin ya robbal alamin. Allohumma arhamna bil Qur'onil azim. Parvardigoro O'zingni buyuk Qur'oning hurmatidan bizlarga rahm qilgin. Va ja'alhu lana imaman va nuron va hudan va rahma. Parvardigoro Qur'oni Karimni bizlarga yo'l boshlaguvchi nur, hidoyat, rahmat qilib bergin. Farzandlarimizdan, zurriyotlarimizdan Allohim ahli Qur'onlarni, ahli ilmlarni, ahli fazillarni uzmagin. Allohim Buxoriydagi izohlarni farzandi edik.
Marg'unoni edik, zotlarning farzandi edik. Naqshbandi edik, zotlarning farzandi edik. Allohim holimizga qaraydigan bo'lsak, shundoq insonlarning farzandi zurriyotimiz deyishga arzimaydigan holat kelib qoldik. Allohim o'zing holimizga rahm qilgin. Allohim har bir xonadondan qodalloh, qodalla rasululloh eshitib turardi. Allohim har bir xonadondan qoriy qoriyalar chiqardi. Allohim har bir xonadon ilk farzandlarning madrasasi bo'lardi. Allohim endi bu diyorlarni ana shu holatlarga qaytishni nasib qilgin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va sallallohu ala khayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.